Assalomu alaykum do'stlar, men kechagi Battle aka Sulton Muhammad shartini bajargan keldik. Mana 160 ta somsani oldik. Somsachilar prosta uspet qilmadi, somsasi yo'q ekan. 160 ta oldik. Xudo xolasa buni musofir maskada yurgan do'stlarimizga tarqatamiz do'stlar. Video davomida ko'rib borasiz. Aga siz nechta ishingiz bor? 50 ta? Xo'p, sizga yaxshiligimdan beramiz. Insonlaringizlar dargohida qabul bo'lsin. Nima yaxshi niyatlar bo'lsa, yaxshi niyatlaringiz yetsin. Xudoim ishlaringizga rivoj bersin, barakot bersin. Mana shu yerda ishlayotgan barcha musulmon musofirlarga ishiga rivoj bersin. Ehsonlaringizlar dargohida qabul bo'lsin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Mana do'stlar, ko'rganingizda sharti bajardik, strojkaga olib berdik, prosta bizni axran kirgizmadi. Islom Muhammad, shartingiz bajarildi aka.